Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz. Mana, xudo xohlasa, JMP firmamizni originallarini xudo xohlasa Toshkent shahriga chiqaryapmiz. Mana, 1 tonnali motorlarimiz aksiyada. Pol kabina deysizlarmi, kabinka deysizlarmi? Kimga kerak bo'lsa, xizmatlar aloqaga chiqarish. Moshinalarimiz, mana, 2000 dollardan qilib yubordik. Litiy akkumulyatorlik, 100 kilometrdan oshiq yuradi. Ichkarida, mana, motorlarimiz ham serob. JMP firma, mana, original, haqiqiy Bodo magazinimiz ishlayapti. Bemalol telefon qilaverasizlar, 24:7 telefon qilaverasizlar. 1 tonnali motorlarimiz 1100 dollardan aksiya narxida. Mana, ichkarida turistlarimiz bor. Mana, skuterlar, kimga skuter, akkumulyator, запчасть lar kerak bo'lsa, mana, aloqaga chiqaverasizlar. Skuterlarimiz ham aksiya narxida Bodo kompaniyasidan. Manzilni bilasizlar, mana, Bodo bag'i. Dang'aradan kirib kelish, Toshkentdan kirib kelish va shahardan kirib kelishingiz. Mana, Labo so'raganlarga Labo ham bor. 1 tonnali Labo motorlarni to'rg'illig'idan olib chiqib kelganmiz. YouTube kanalimizga o'tib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Buni narxi 2100 dollar. Shahar ichida, vodiy ichida доставка larimiz bor.